eng alam qiladigani mana shu yerda da. Bo'lmasa alifni kaltakni alif demaydi mana shu. Shariatda loqal tahoratni farzini bilmaydi. Uylanyapti, g'usulni farzini bilmaydi. Men so'rayapman o'sha betimni shilib bo'lsa ham so'rayapman. Kelindan ham so'rayapman, kuyovdan ham so'rayapman. G'usulni bilasanmi? Mana ertadan mana shu ishga ro'para bo'lasan. G'usulni bilasanmi? G'usulni farzi nechta? 22 ga 23 ga chiqqan yigit g'usulni farzini bilmaydi. Ba'zi birlari xijolat bo'lmaydi deb og'ziga kelgan raqamni aytibdi. 8 ta deyapdi. Baraka topkir menga, men 3 tasini bilar ekanman xolos. Qolgan 5 tasini menga aytib yor, men bilib olaysan, o'rgan olay, menga ustozlik qilgin deyapman. Bu birodarlar, bu fojia bu. Haqiqiy balo bu. Chunki hammamizning farzandimiz ham shu holatda. Ba'zi birlari o'sha din kirgan, dinga e'tiborli, dinga ixlosli oilalarni bolalarigina buni aytib beryapti xolos. Lekin hozirgi kunda 100% turmushga chiqayotgan qizlarimiz qo'lida lak. Xohlagan masalalarni, usullarni ko'ring, lak suv o'tkazmaydigan xususiyatga egadir. Qo'ldami, oyoqdami qiz bolada, kelin bolada lak bo'lsa, g'usulda vannaga bo'ktirib cho'ktirib qo'ysangiz ham tana toza bo'lmaydi, janobatdan pok bo'lmaydi birodarlar. Mana shuni qizlarimizga tushuntiraylik buni, nopokligini, janobatdan g'usuldan poklanmasligini aytaylik birodarlar, buni oldini olaylik. Yana hozir o'sha turmushga chiqayotgan 100% kelinlar mana bu Xudoy taolo bergan kiprik bor, o'zi me'yorda berib qo'ygan, miqdorini berib qo'ygan. Lekin aziz yurtdoshlar, men sizlardan o'g'lim uchun yordam berishlaringizni so'rayman. O'g'lim quymich emirilishi bo'lyapti. 35 million so'rayapti. Toshkondagi eski tashmiyaga bordik. Bu yerda operatsiya qilish kerak ekan. Bizda uncha mablag' yo'q. Iltimos qilaman, yordam beringlar. Sharoitimiz og'ir. Yolg'iz kelasi o'g'lim bor, ikkita farzandi bor. Qaytarga bordik, hokimiyatlarga bordik, bo'lmagan joyim qolmadi. Mana uchun iltimoslardan yordam qilinglar. Hech kim balasi ko'z yo'lida kasal bo'lmasin. Allohdan so'rayman sizlarga, Alloh bizga bir demesalaring, sizlarga Xudo menga bersin. Mana uchun yordam beringlar, sog'ot kelsa insonlar. 35 million bilib biz yo'li kecha shunaqa qilib chiqdik. Iltimos qilaman. Yolg'iz onaman, boquvchim faqat shu o'g'lim. Buni ikkita farzandi bor, voyaga yetmagan. Yordam berishlaringni iltimos qilib, Allohdan sizlardan so'rab qolaman. Sochlar o'siyapti, soqollar o'siyapti. Nima uchun kiprigimiz o'sib ketmayapti? Agar sochga o'xshab o'sib ketadigan qilib qo'yganda nima bo'lardi? Demak, buni bir miqdorda o'sha tug'ilgandan umrining oxirigacha bir xil miqdorda turadigan bo'ldimi? Demak, Alloh taolo buni bandaga bilib bergan. Buni mashaqqat bo'lmasin, har o'sib ketganda qiyib turmasin deb bir xil miqdorda berib qo'ygan. Bu noshukurlar, bu ayollar bugun o'sha kiprik, Xudo bergan kiprikni ustiga yana yasama kipriklar ulab kilay bilan yopishtiryapti. Shuni men so'rayapman. Bu necha kunga yopishtiriladi? Har kuni o'zgartirib turiladimi yoki miqdori bormisam, uni 10 kunlik, uni 15 kunlik, 1 oylik turadiganlari bor ekan. Ha, u yerga tegayotgan kelin kiprigini yopishtirib olgan bo'lsa, kilay bilan uni tagiga g'usulda suv yetmasa, bu kelin bechora qadam pok bo'lsin gun janobatdan. Hatto shariatimizda o'sha uzuk taqqanda uzuk bo'sha barmoqni siqib turadigan bo'lsa, g'usul paytida uzukni yaqqa-biyaqqa yurg'izib, o'shani tagiga suv yetkazishlik farz. Quloqdagi zirak taqadigan teshikdan ham o'sha ziragini yaqqa-biyaqqa yotqizib, o'sha quloqni teshigini yag'idan-buyog'idan suv o'tkazishlik farz.